Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Maishiy texnika jihozlarini ta'mirlash kasbi bo'yicha multitesterda tok kuchi va kuchlanishni o'lchash. Multitesterda kuchlanish va tok kuchini o'lchash imkoniyatlariga ega. Kuchlanishni o'lchash jarayonida voltmetr yordamida amalga oshiriladi. Tok kuchini o'lchash jarayonida ampermetrda amalga oshiriladi. Vaziyatlar kalitini AC, V deb o'zgaruvchan kuchlanish tomonga qaratgan vaqtimizda uning shkalasi AC shkala uning uchun xizmat qiladi. Vaziyatlar kalitini DS, ya'ni o'zgarmas kuchlanishga olgan vaqtimizda shkalaning DS shkalasi uning uchun xizmat qiladi. Tok kuchini o'lchash jarayonida AC, DC o'zgaruvchan o'zgarmas kuchlanishlarga xizmat qilgan bo'lsa, tok kuchi o'zgarmas shkala bo'yicha DS da o'lchaniladi. Ya'ni o'lchash chegarasi 250 milliamperni tashkil qiladi. Vaziyatlar kalitini DS 10 A ga olgan vaqtimizda shublarning joyi o'zgaradi, 10 amperga olinadi. Kuchlanish tok kuchi qiymati mana bu kattaliklarda bo'lsa, unda ikkita pastki uyi ular uchun xizmat qiladi. O'zgaruvchan kuchlanishni o'lchash davrida 1000 voltgacha o'lchaydi. O'zgarmas kuchlanishni o'lchash kattalik chegarasi 1000 voltni tashkil qiladi. Shkaladagi ko'rsatkichimizda o'zgarmas tok kuchini o'lchash jarayonida 250 milliamperni tashkil qilsa, vaziyatlar kalitini DS 10 A ga olinadigan bo'lsa, tepadagi uyalar ular uchun xizmat qiladi. DS shkalada hisoblanadi. Multitesterning texnik tavsifida asosan u qanday chegarada o'lchaydi va nimani o'lchashligi ko'rsatib o'tilgan bo'ladi. Tok kuchi A harfi bilan belgilanadi va o'lchov asbobi ampermetr hisoblanadi. Kuchlanishni V harfi, kuchlanishni o'lchash jarayonida uning shartli belgisi V harfi bo'ladi. Asbobning nomi voltmetr hisoblanadi. O'lchanuvchi tokning turi o'zgaruvchan tok, o'zgarmas tok deyiladi. AC yo DS deb belgilanadi. Asbob o'lchash davrida gorizontal yo 30 gradus qiyalikda o'lchashga ruxsat beriladi. O'lchov asbobining texnik tavsifi va shartli belgilari asosan shkalaning ichki tuzilmasida ko'rsatib o'tilgan bo'ladi. Ya'ni aniqlik sinfi 1.5% tashkil qiladi. O'lchamoqchi bo'lgan kattaligimizda 1.5%ga aniqlik sinfi adashishi mumkin degan belgi qo'yilgan bo'ladi. Masalan, turli o'lchov asboblarida bu raqamlar turlicha bo'lishi mumkin. O'lchov zanjirining ustki qopqoqlarida agar yulduzcha va uning ichidagi raqam 2 bo'ladigan bo'lsa, shu raqam multitesterning ustki qopqog'i 2000 volt kuchlanishda tekshirib ko'rildi, ishlatsa bo'ladi degan belgi hisoblanadi. Agar 3 raqami qo'yilgan bo'lsa, multitesterning ustki qopqoqlari 3000 voltda tekshirildi degan ma'noni bildiradi. Ishlab chiqarish yili va ishlab chiqarish korxonada qo'yilgan o'zining tartib raqami belgilanadi. Ya'ni
tester nechinchi ishlab chiqarish korxonasi nechinchi multitesterni ishlab chiqarilgan raqami qo'yib o'tilgan bo'ladi. Prinsipial elektr sxemada ko'rsatilgan kattalik va u yerdan oqib o'tayotgan tokning qanday ekanligiga qarab turib vaziyatlar kaliti vaziyati o'zgartiriladi. Vaziyat o'zgartirilgan holatda qaysi ishkala ko'rsatkichi xizmat qilishi ko'rsatib o'tilgan bo'ladi. Masalan, o'zgarmas kuchlanishda bo'lsa DS eng yuqoridagi ishkala bo'ladi. AS o'zgaruvchan kuchlanish bo'ladigan bo'lsa, unda o'rtadagi ishkala u uchun xizmat qiladi. Vaziyatlar kalitida off holatidan off holatiga DS ga olinganda 2.5 voltdan 1000 voltgacha o'lchay oladi. O'zgaruvchan kuchlanishni o'lchash jarayonida voltmetr 10 voltdan 1000 voltgacha o'lchay oladi. Tok kuchini o'lchash jarayonida 2.5 milliamperdan 250 milliampergacha kattalikda o'lchay oladi. Shkalada ko'rsatish jarayonida ko'rsatkich qaysi raqamga qo'yilgan bo'lsa, ana o'shadan hisoblab boriladi. Multitesterning o'zgaruvchan va o'zgarmas shkalasini ko'rib chiqamiz. Ular asosan 5 bo'lakdan iborat, ya'ni 5 bo'limdan iborat. Bu bo'lim deyiladi. Har bir bo'limning oralig'ida bo'linma darajasi yotadi. Prinsipial sxemada belgilangan kuchlanishni o'lchash uchun prinsipial sxemada ko'rsatilgan raqam aniqlab olinadi. Misol uchun o'zgarmas 200 volt deb qo'yilgan bo'lsa, vaziyatlar kalitini 250 raqamiga qo'yamiz. O'zgarmas kuchlanishni o'lchashda mana bu shkala u uchun xizmat qiladi. Shkalamiz 5 ta bo'limdan iborat. Bo'linma darajasi 10 ta darajaga bo'lingan. Shkalamizni 5 ta bo'linmadan iborat bo'lganligi sababli 250 vaziyatlar kalitidagi 250 raqamni 5 ga bo'lamiz. Shunda 50 raqami kelib chiqadi. 50 ni 10 ga bo'lamiz. Shunda 5 raqami kelib chiqadi. 2 marta bo'lishni sababi shkalamiz 5 ta bo'limdan va 10 ta bo'linma darajasidan iborat. Shuning uchun birinchi bo'lganda 5 raqamiga bo'lamiz-da, har bitta bo'linmada necha voltdan tashkil etilganini topamiz. Ya'ni 50 volt, 100 volt, 150, 200, 250 volt deb olinadi. Endi har bitta bo'lim 50 voltni tashkil qilsa, shu 50 voltni bo'linma darajasiga bo'linadi, ya'ni 10 raqamga bo'lamiz. Shunda har bir bo'lim darajasi 5 voltni tashkil qiladi. Endi hisoblaymiz. O'lchamoqchi bo'lgan kattaligimiz 200 voltni tashkil qilsa, 50, 100, 150, 200 volt 8 raqamida ko'rsatar ekan. O'zgaruvchan kuchlanish shkalasida 90 voltni o'lchamoqchimiz. 250 raqamiga qo'yamiz. Shkalani boshidan oxirigacha 250 volt hisoblanadi. Shkala ko'rsatkichi harakatga kelib 250 ni ko'rsatadi. Biz o'lchamoqchi bo'lgan kattaligimiz 90 voltni tashkil qiladi. Vaziyatlar kalitini 250 voltga qo'yamiz. Va hisoblaymiz. Shkalamiz 5 ta bo'lim, 10 ta bo'lim darajasiga iborat. Birinchi 90 voltni o'lchamoqchi bo'lsak, 50 volt, 100 voltni tashkil qilyapti. Lekin bizga 90 volt kerak. Shuning uchun bo'linma darajasini har bitta darajani necha voltdanligini bilib olamiz.
Yani 50'ni 5'ge bölgen vaxtımızda her bitti bölünme derecesi 5 voltunu təşkil qıladı. Şimdi hesablayımız 50 volt, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90. Yani şikayetler bölünme derecesi anık 90 voltunu korsatadı. Ve şu arkayı küçülenişle ölçüye bağırladı. Vaziyetler kalitede kandı rakamda koyulgen bolsa, o şu rakam birinci 5'ge, kegin 10'ge bölünmedi ve anık uzgar uçan ya uzgarmaz küçüleniş topuladı. Küçüleniş U harfi bilen belgilenedi. Ölçü birlikleri volt, millivolt ve mikrovoltunu təşkil kıladı. Kıskartma yazılı bilen volt V, millivolt MV, mikrovolt MKV deyip yazılgan bo'ladi. 1000 mikrovolt 1 voltga, 1000 volt ise 1 kilovoltga teng bo'ladi. Tok kuchi I harfi bilan belgilanadi. O'lchov birligi amper hisoblanadi. O'lchashda milli amper MA, mikro amper MKA deb ko'rsatib o'tiladi. 1000 mikroamper 1 miliamperga teng bo'ladi. 1000 miliamper 1 amperni tashkil qiladi. O'zgaruvchan kuchlanishni o'lchash jarayonida voltmetr zanjirga parallel qilib ulanadi. Ular asosan o'lchamoqchi bo'lgan kattalikka vaziyatlar kaliti to'g'rilangandan so'ngra shubning bir uchi kirish uchiga uzatiladi. Ve şubning ikinci uçu bir neşte harekette amalga oshiriladi. Mesela o'zgaruv uchun 220 volt. Maishiy texnika qurilmalarida, misol uchun elektr radiatorni oziqlanish kuchlanishini tekshirmoqchimiz. Bu jarayonda multitesterning şubining bitta uchi o'zgaruvchan tekshirish jarayonida shublarning almashishi farqi yo'q. Shuning uchun qaysi shubni qo'yishi ahamiyati yo'q hisoblanadi. Shuning uchun bitta shub qo'yiladi, ikkinchi shub kuchlanish o'tayotgan jarayonlar ko'rib chiqiladi. Shubning qora uchini en kirish uchiga ulangandan so'ngra tarmoq kalitlari tekshirib o'tiladi. Ya'ni K1 tekshirishimiz uchun, ya'ni tarmoqdan kalit 1 orqali kuchlanish o'tish jarayoni mana shu usulda tekshiriladi. Ikkinchi kalit, ya'ni shubni uzamiz, ikkinchisiga qo'ygan vaqtimizda ikkinchi kalitni yoqib o'chirish jarayoni tekshirib o'tiladi. Undan kuchlanish, o'tish va ajratish jarayoni ko'rib chiqiladi. Uchinchi harakatda oziqlanish kuchlanishi kalit 1 yoki kalit 2 dan o'tib qizdiruvchi element orqali o'tgan kuchlanish tekshirib o'tiladi. Mana shu yo'l bilan elektr radiator oziqlanish kuchlanishi tekshiriladi. O'zgarmas kuchlanish tekshirish jarayonida shublarning ahamiyati juda katta bo'ladi. O'zgaruvchanda ahamiyatsiz bo'ladi. O'zgaruvchan kuchlanish tekshirish jarayonida shublarni qaysi nuqtaga qo'yishdan qat'iy nazar shikala ko'rsatkichi harakatga kelib ma'lum kattalikni ko'rsatadi. Lekin o'zgarmas kuchlanishga qo'ygan vaqtda shubimizning qora rangli simini manfiyga, qizil rangini musbatga qo'yiladi. Agar shubning joylari o'zgarib qoladigan bo'lsa, shikala ko'rsatkichi orqa tomonga harakatlanadi. Multitesterni
qora shubini manfiy 3 ga tekizib prinsipial sxemasi yordamida mikroskemani kirishiga kirib ketayotgan oziqlanish kuchlanishi tekshirish va mikroskemani chiqish kuchlanishi tekshirilib tashxis qo'yiladi. Yoki tranzistorlarning kirish va chiqish kuchlanishlari tekshirilib shu orqali tashxis qo'yiladi. Ya'ni testimizda asosan bu ko'rinishdagi sxemalarda o'zgarmas kuchlanish shunga o'xshab tekshiriladi. Ular ham zanjirda parallel ravishda ulab aniqlik kiritiladi. Elektr qurilmalaridagi tok kuchini o'lchash uchun prinsipial sxemada belgilangan qismlarda zanjirlar uzilib ampermetr qo'yiladi. Prinsipial sxemada mana bu belgi qo'yilgan bo'ladi. Shu belgi asosan kapsharlash yo'li bilan zanjir uziladi. Multitestorlarda voltmetr parallel ulangan bo'lsa, ampermetrlar o'lchash jarayonida zanjir uzilib ketma-ket ulanadi. Buning sababiki ampermetrlarning ichki qarshiliklari kam bo'lganligi sababli ulardan tok oqib o'tish jarayonida tok isrofi bo'lmaydi. Shu sababli zanjirga ketma-ket ulangan holatda u yerdan oqib o'tayotgan tok kuchi aniqlanadi. Sxemamizda R1 va R yuklama o'rnatilgan o'zgarmas kuchlanish bilan oziqlanadi. Sxema belgilangan belgidan tepa qismiga 200 milliamper deb yozib qo'yilgan. Shu zanjir uzilganidan keyin multitester o'sha nuqtalarga ulanadi va oziqlanish kuchlanishi uzatilib multitesterdan oqib o'tayotgan tok kuchi hisoblanadi. Buning uchun o'zgarmas kuchlanishdagi shkala orqali amalga oshiriladi. Prinsipial elektr sxemada 200 milliamper deb ko'rsatilgan. Vaziyatlar kalitini 250 milliamperga qo'yib turib, oqib o'tayotgan tokning kuchini aniqlaymiz. Ikkala 5 ta bo'linmadan va 10 ta bo'linma darajasidan iborat. 250 milliamperga qo'yilgan vaqtda 5 ta bo'linma iborat bo'lganligi sababli vaziyatlar kalitidagi 250 milliamperli vaziyatga qo'yilgan vaqtda 250 ni 5 ga bo'lamiz. Har bitta bo'linma 50 voltni tashkil qiladi. 50 ni bo'linma darajasiga 10 ta daraja bo'lganligi sababli 50 ni 10 ga bo'lamiz. 10 ga bo'lganimizda har bir bo'linma darajasi 5 voltni tashkil qiladi. Endi hisoblaymiz. 0 dan 2 gacha bo'linma darajasi 50 milliamperni tashkil qilganligi sababli 50 milliamper, 100 milliamper, 150 milliamper va 250 milliamper deb olinadi. Ya'ni zanjirdan oqib o'tayotgan tok kuchi 250 milliamperni tashkil qiladi. Maish texnika qurilmalaridagi elektron bosma platadagi elementlarni oziqlantirish maqsadida ta'minot manbalari oziqlantirib boradi. Ularni oziqlantirish jarayonidagi turgan elementlardan oqib o'tayotgan tok kuchini o'lchash maqsadida prinsipial sxemada belgilangan belgi zanjirdan uzib turib multitester o'sha zanjirni ulaydi. Ya'ni plus kuchlanish multitesterni cho'lg'amlaridan o'tib, keyin yuklamaga oqib o'tadi. Ya'ni multitesterning ichki tuzilmasi kelayotgan oqib o'tayotgan
tok kuchiga hech qanday to'sqinlik qilmaydi. Shu sababli zanjirga ketma-ket ulanadi. Oqib o'tayotgan tok kuchi 200 milliamperni tashkil qilsa, 250 milliamperga qo'yib turib, tok kuchi o'lchanadi. Bugungi dars mavzusi bo'yicha multitestorning kuchlanish va tok kuchini nazariy darsi o'z nihoyasiga yetdi.